Davlat buyurtmalari uchun tender savdolari buyurtmalarining ijro muddatini 1 yoki 3 kun sifatida belgilash noto'g'ri. Bunda korrupsiya alomatlari borligi ehtimolini rad etmaslik kerak. Aslida bu kabi savdolarda nimaga buyurtma berilayotgani 1 oy oldin ma'lum bo'lishi lozim. Xalqaro press-klub sessiyasida ishtirok etgan Savdo-sanoat palatasi rahbari Adham Ikromov kun.uz muxbiriga bergan Blitz intervyusida yuqoridagi me'yorlarni eslatib o'tdi. Bu qantta proyektlarini shaffofligini hozir ancha manaqaligi uchun juda yaxshi ta'minlanadi. Ularni tushunishi, to'g'ri bo'lsa ham aytsa, juda yaxshi sezilyapti. Ko'p marotaba janglashyapti idoralar. Ikkinchi narsa, bu закрытый тендер, yopiq tenderlardan voz kechishimiz kerak. Yopiq tender degani 5 ta 10 ta korxonani chaqirib shunaga mana siz qatnashasiz, qatnashasiz deganda shunda uyushtirilgan bir qandaydir korrupsiya mexanizmlari bo'lishi mumkinligini bu inobatga olish kerak. Demak, shu ommaviy axborot vositalari ham qanday tender o'tkazyapsizlar, bu yopiqmi yo ochiqmi degan savol tuzilsa, ko'proq biz ochiq tenderlarga ochiq tender degani birinchidan texnika ekonomik rasyonlari ochiq ommaviy axborot vositalarida beriladi. Ikkinchidan jalb qilganda nafaqat O'zbekistonni tashqi bozordagi kompaniyalarni bo'lmasam veb-saytlardan ham oldindan 10 kun o'tishdan oldin emas 3-4 oy oldin muhokama qilib ochiq prezentatsiya qilishadi. Uchinchidan bu tender paytida ochiq muhokama qilib shu tender paytlarda ularni vakillarini ham chaqirib muhokama qilishadi. Kim yutganini u shaffofligini beradi. Demak, bu masala bo'yicha ochiq tender boshqa yo'nalish yo'q. Tendersiz bo'lmaydi, chunki qandaydir odam kimdir o'zini zimmasiga olib, mana men to'g'ri aytaman, bitta oramizda hech qanday korrupsiya yo'q deganini bu odamni o'zini zimmasiga olish juda qiyin. Davlat xaridlari portalida o'sha portalda tenderlar e'lon qilinadi. Niyatimni tanishtirib, bu masalaga ekonomika tegmayapti. 3 kun ishga yetish muddati, 1 kun ishga yetish muddati degan shartlar. O'sha shartlarni o'zgartirish ustida ish olib borilyapti. Chunki 3 kun ichida yoki 1 kun ichida bu ochiq oydinki, o'sha tender shartini bajara olmaydi. Hech qachon o'rtacha raqobat bo'lishi kerak. Mana o'zim bitta narsani aytdim. Vazir bo'lib ishlaganimda shunda elektron birja paydo bo'ldi. Shu borib o'zani bosh vrach e'lon qilaman. Ochiq xolavatda o'zi tibbiyot tanob rostdan olish yo qandaydir mahsulotlarni olish kerak. Shu yerda borib Toshkentda joylashgan. Qashqadaryoda o'tirgan odam aytadi, "Men yutaman" deb knopkasini bosadi. Ochiq. Lekin keyin aytadi, "Menda faqat 100 tagina bor" deydi. "A menga 1000 ta kerak" deydi. U borgandan keyin u uje dogovor tuzilgandan keyin uni uzish juda qiyin, chunki aytadi, "Nimaga? Shuning uchun biz raqobatdosh, ko'proq shu sohada igroki" deydi ko'p. O'yinchilarini tashkil qilsak, ko'paytirsak shunda shaffoflik paydo bo'ladi. O'sha muddatni qanday izohlaysiz? 1 kun, 3 kun qo'yilishi bu mumkin emas. Bu bironta davlat xaridlaridan olingan narsa tizimli ish bo'lsa, u planovi deydi. Bu 1 oy oldin bilish kerak. Politsiya bo'ladimi, maktab bo'ladimi, korxona bo'ladimi, yo davlat zavodi bo'ladimi? Shu bilish kerak qanday. Va xudo xolasa men o'ylayman, nafaqat davlat xaridlari. Qolaversa xususiy katta korxonalar ham shu xaridlarga o'tishi kerak. Lekin raqobatdosh va mahsulotlarni yetarli darajada sifatli va internetda ko'ringan narsasi to'g'ri bo'lishi kerak. Bu dunyoning masalasi. Masalan, Alibaba, Amazonda shu bitta narsani olaman deb elektronda olasiz, kelganda paytda bu ko'rinishi bir xil bo'ladi. U kelgan paytda sifati 100 barobar past bo'ladi va hokazo. Bu jarayonda faqat raqobatdosh ko'proq tadbirkorlik shu sohada ishlasa, men o'ylayman, bosqich-bosqich hammasini shu davlat xaridlarini 100% bo'lardik degan emas. Demak, davlat xaridlarida o'sha 1 kun, 3 kun muddat qo'yish bu noto'g'ri, uni o'zgartirish ustida qanday ish olib boradi? Endi bizga hujjatlar o'sha to'g'risini aytsa, men hozir siz bu masala bo'yicha o'tirganingiz, biz kooperatsiya birja va portaldan mana shuni masalani ko'rib chiqyapmiz, lekin u yerda 20 mingta ishtirokchilari bor-da. Shulardan hozir biz iqtisodiyot va sanoat vazirligidan birgalikda monitoring qilamiz. Qanaqa e'tirozlar bor? Shuni ko'rib chiqqanimizda bir tomonlama davlat idoralari yoki qabul qilinadigan iste'molchilar ham ta'minotchilarni orasida qanday ziddiyatlar borligini juda yaxshi savol bo'ldi sizdan. Buni yozib olib, biz mana
o'ylayman, bir oydan keyin ma'lumot berishimiz mumkin. Chunki buni ham monitoring qilish kerak. Aha. So'ng